还有红的，走，没多少。Sağlamak için de hazırlığının kadına bölümü, yürütük bölümü başları ve başlar akademiye faaliyetini kapatış başlarmasına başlarına başlığı. Barça başlarına başlığı ise de bu da şabısına. Kısaca o istoriyizde malumat beri, imine mehnat faaliyetiniz boyunca yapıp otsiz. Nemege maaşı hazırlıkı topşır geldiniz. Kısaca malumat etsem sizlerge, Ali Şunova Etra Dibet Üniversite okuyacağım ben. Üniversite binaşı bu için. 2020 yıl bitirip, 2020 yıl özü de ameliyatımda Oritan Vazirliğim özü de atadım. Hem de şu ameliyatı ötegemden ki, şu özü de rap alıştı. Yani vazir orun basar yardımcısı oldum. Vazir orun basar yardımcısı oldum. Şundan ki, o yada işledim. İşte gelmeden ki Madenat İnstitüsü'ne gittim. Madenat, Uzbekistan. Madenat İnstitüsü'nü bilesler. İşte Madenat İnstitüsü'de... Faaliyet istiyor. İşte konkret ne? Neme namşurlan gelsin? İnsan vazifesi gibi neme kır gelsin? Neme teşebbüsle işte devamı da uz iski gelsin? Yutuklar iz uz ise? Faaliyet Alim Vazirliği'nin uzı da hususen bir hat hüccetlerime kubrak şugullardım. Xat hujjat buyruq va vazirlik tizimini bilasiz desam o'sha shug'ullanardim. Keyin madaniyat institutiga o'tgan vaqtim madaniyat institutida prorektor ish yurituvchisi ishladim. Prorektor ish yurituvchisi unda ham xat hujjat yillik ish rejalarimiz bo'yicha tadbirlar shunga o'xshash narsalar qildim. Keyin undan 2 oy ishlagandan keyin iqtidorli yoshlar bilan ishlash bo'lim boshlig'i bo'ldim. O'sha vaqtda iqtidorli yoshlarni, ya'ni institutdagi iqtidorli yoshlarni tayyorladim. Ya'ni birinchi kursga kelgan vaqtda maqola yozish o'rgatdim. Maqola yozish narsalari, keyin har xil madaniyat institutining tadbirlarga yo'naltirdim. Bundan tashqari ko'proq men bu Oliy ta'lim vazirligi tizimidagi ilhom, yil talabasi, shunga o'xshash katta tanlovlarga tayyorlab bordim. Ondan keyin yana Oliy ta'lim vazirligining ma'naviyat ma'rifat markazi taklif qildi menga. Ishga taklif qildi. Shu 2021 yil dekabrdan boshlab o'sha Oliy ta'lim vazirligida ishlayapman. Bu yerda ham tutuvchi, nima ishlaysiz? Hozirgi vaqtda nima vazifasidaman? Bo'lim boshlig'i vaqtincha bo'lim boshlig'i vazifasidaman. Qaysi bo'limda? Ma'naviy targ'iboti va iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'limi. Bizning bo'lim asosiy meni qiladigan ishlarim barcha respublikadagi o'zlarga, ya'ni oliy ta'lim muassasalariga men axborot soat har haftada dushanba kunida axborot soatini tayyorlab, materialni tayyorlayman. Tayyorlab, o'shani yuboraman. Undan tashqari bizning ko'plab tanlovlarimiz bor. Iqtidorli yoshlar degan guruhlarimiz bor. Katta guruhlarimiz, o'sha guruhlardan biz taklif olib, ya'ni ma'naviyat targ'iboti bo'yicha takliflar olib, ya'ni bitta taklifimiz tushdi. Misol uchun institutda dedi, onalar, ya'ni yosh onalar qiynalyapti. Shunga bog'cha, ya'ni institut doirasida ham bog'cha ochish taklifini qildi. Shunaqangi takliflar olib. Qaysi institut hozir ochildi? Institut hali ochilmadi. Hali loyiha kiritdik Vazirlik Mahkamasiga. Qaysi anaqasidir. Masalan, bitta universitetda bilaman, shu aniq уже bog'cha qilishyapti. Hozir sentyabrdan ishga tushadi. Sentyabr endi ishga tushadi. Hozir Vazirlik Mahkamasiga kiritdik. Uni hozir tasdiqlab, shunchaki amaliyotga beryapti hozircha. Amaliyotga yaqinda 2 oy bo'ldi berganimizga. Bundan tashqari ilhom mukofoti, yil talabasi, bunday 30 ga yaqin tanlovlarimiz bor. Bunga ham iste'dodli, misol uchun qayerdan talab olasizlar, shu iste'dodli mashina yosh iste'dodli qayerdan xulosa chiqarasizlar? Bizlar ikkita bosqichda olib boramiz tanlovimizga. Birinchi bosqich oliy ta'lim muassasalari bosqichi bo'ladi. Unda oliy ta'lim muassasalari o'zlari ichida test shaklida hamda suhbat asosida bizga yuboradi rektor tavsiyanomasi bilan. Keyin biz barcha oliy ta'lim muassasalaridan, ya'ni shu innovatsiya rivojlantirish markazidan ham vakil chaqirib, hamma joydan komissiya shakllantiramiz. Hamda hujjatlarni bittalab ko'rib chiqamiz. Qancha nima qilingan, maqola yozgan, qancha ish qilingan,
hammasini ko'rib chiqqan holda biz keyin u bilan yoki Zoom orqali yoki chaqirgan holda suhbat qilamiz. Suhbat qilib, shu suhbat jarayonida qancha ishlar qilingan, nima qilgan, hammasini aniqlab, keyin 1 2 3 keyin rag'batlantirish o'rnida beramiz. Bizani vazirlikka maqsadingiz topshirgan ismiga tanlab dizaynni kelibda bosh bo'limi boshlig'i va bilmayman bilasiz yoki yetakchi mutaxassisni taklif etganmiz. Endi vaqtincha demoqchiman-da vazifasini. Sababi birinchidan markazda ishlayman yo'q deb, ikkinchidan o'zi aniq aytadigan bo'lsam, bu yoq vazirlikda o'zi yuqori tashkilot, boshqaruv tashkiloti bo'lganligi sababi, ikkinchidan mana o'zimni soham, ya'ni yoshlar akademiyasini boshqarish, muvofiqlashtirish boshqarmasi bo'lgandan keyin, ya'ni yoshlar sohasida ko'p ishlagan va sababi o'sha sohaga qiziqib topshirdim bu yoqqa. Men hozir mehnat faoliyatingizni ko'raman, hamma joyda 5 oy, 6 oy, 5 oy, 6 oy juda ham kichkina-kichkina sroq. Ertaga masalan yoshlar agentligidan ham taklif chiqib qolsa, yil oxirida qanchalik tashab ketish ehtimoli bor? 5 oy, 5 oy, 6 oy sababi bu yoqda ishlagan sababi vazirlikda o'zida vazir o'rinbosari ishga kelgandan keyin, ya'ni vazir o'rinbosari uniki yo'qolib qoldi. Ya'ni olib tashlab, xabaringiz bor, prezidentimiz o'zi tayinlagan Yusuf Abduqodirovich qo'ydi. Mayli, o'sha qo'yilgan sababi men ishdan ketdim, u boshqa odam olib qo'ydi-da o'zi. Yo'qda bo'lim boshlig'i bo'lgansiz-da, keyin uslubchi lavozimga ma'naviyat va ma'rifat markazi bo'lgansiz. Madaniyat institutida masalan faoliyatingiz borligi 5 oy o'tgan ekansiz. Madaniyat instituti ish yurituvchi kotib bo'lib, o'tta yarim yil. Ya ikkalasi bitta joyda. Rektorni o'zi olib o'tgandi bu tashkilotga. Sababi qanaqa bo'ldi? Bu yerda to'g'risini aytdim, u yerda institutlarda to'g'ris oylik juda kam. Oylik juda kam, oyligim 1 million 600 edi to'g'risi. Bo'lim boshlig'i bo'ldim. Ya'ni bo'lim boshlig'i bo'lib turib 1 million 600 oylik berdi. Undan keyin shu ariza yozdim, qo'shimcha ish qilardim pastyanni. O'shandan keyin menga 100% qilib berdi. 3 million 2 million 800 bo'ldi shunda ham. Undan keyin rektorga 2-3 marta nima kirgizdim. Yana hech bo'lmasa 4 million qilib bering, to'g'risini aytsam-da, kirgizdim rektor, yo'q, kirmay, qilib bermayman dedi. Xullas, shu ozgina pulga xattiro aytdi. O'shaning uchun keyin bu yoqdan taklif tushdi. O'zim ishlagan oldingi joyimdan Zuhurdan keling, bilan ishlaymiz, ishingiz ko'rganmiz, unaqa-bunaqa deshdi, keyin bu yoqqa keldik. Endi bu yoqdan ham hozir nima sababim? Bu yoqdan, ya'ni o'zim xohlab nima qilayotganim yo'q. Oliy ta'lim vazirligi yaqinda prezident o'zi nimasi qarori chiqdi, tuzilmalarini o'zgartirish bo'yicha. Bizni hozir markaz ham tuzilmasi o'zgaryapti shunda. Ya'ni talabalarga ma'naviy ko'maklashish markazi bo'lyapti. Bunda hozir bizni bo'lim, ya'ni qisqarib ketish nimasi turibdi. Bizni bo'limni qisqarib yaxlitda bitta guruh bo'lim bo'lmoqchi. O'shaning uchun innovatsiya degan nima tushunasiz? O'zingiz so'zlaringizdan gapirib o'ting. O'zim so'zim bilan gapiradigan bo'lsam, innovatsiya bu birinchi o'rinda yangilik, ikkinchida o'rganish, uchinchida yangi loyihalar. Misol uchun kim bilsin, balkim men o'zim qarashim shunaqa tadbir. Anaqa bilan, primer bilan, misol bilan. Yangilik deysiz, innovatsiya yangilik. Misol uchun 3-ta odam topib qo'yamizda. Bitta xoda turibdi misol uchun. Xoda daraxti. Bir bo'lagi turibdi katta. 3-ta odam qarayapti. Bitta odamga aytasiz, nima ko'ryapsiz deysiz-da. Shunday qarab turib aytadi. Men xoda, oddiy xoda daraxti kesilgan bo'lagini ko'ryapman dedi. Yana bir odam shunday qaraydi, nima ko'ryapsan dedi. Bunda dedi, men minglab zubochistka oddigini misol uchun yoki gugurt donlarini ko'ryapman dedi. Kimdir yana shunday qarab turib, men bundan yoki oddiy mana taxta, xontaxta yoki shunga o'xshash narsa ko'ryapman dedi. Demoqchi bo'lganim, endi bu innovatsiya, rivojlanish degani bir yangi loyiha, ya'ni yangicha qarash, tadbir degan ma'noda ko'raman bu ko'proq. Yangi loyiha degani nima tushunasiz? Yangi loyiha deganda yangi loyiha mana shu eskirgan tuzumimizni yoki umuman bir yangilik olib kirish, hozir aytayotganimda yoki o'shanga o'xshagan narsalarda. Nima yangilik?
Да, даже автомобиль. Фарасана, если было квадратное, сделали круглое. Я не инновация. Да, инновация. Энгелик. Lekin o'zbek ingliz tarjima nazariyasi va amaliyoti universitetni bitirganda ne? Ingliz tili sababi o'shandan chiqqandan keyin ko'proq bu soha ma'naviy sohasiga ketganligim sababli ancha oz speakingim ancha kamayib qolgan. Mana yoshlarni ishlashda yoshlarni ilm fanga jalb qilish bo'yicha nima tashabbus qilgan bo'lardingiz? 1 2 3 sana bera olasizmi? Aniq, umumiy gaplashasiz. Ilm fanga jalb qilish kerak. Nima tashabbus qilgan bo'lamiz? Qaysi doirada? Masalan, uchun bosqich. Ya'ni yoshlar akademiyasini vazifasi iqtidorli yoshlar ilm fan sohasiga kengroq jalb qilishimiz kerak. Ko'chada yurmasin, boshqa qilmasin, startaplar, ilmiy loyihalar, har xil tanlovlar tajriba qilamiz. Siz o'zingiz nima tashabbus qilgan bo'lardingiz shu yoshlarni bu yerga qiziqtirish uchun? Aniq. 1 2 3 bir rejalaringiz bormi o'zingiz? Yoshlarni birinchi navbatda bizlar ham o'zimiz bizda ham shu muammo, qiynaydigan muammo, hozir ishlayotgan joyimizda tushyapti. Qiynaydigan muammo o'sha bizlarda ham kitobga ko'proq yo'naltirish, ya'ni kitobga o'qitish, ya'ni kitob orqali biz ko'proq o'sha siz aytgan jarayonga yaqinlashtirishimiz mumkin. Bu borada xohlaymizmi yo'qmi? O'qigan baribir o'qiydi, o'qimagan umuman o'qimaydi hech qachon. Yo, rejalar. Reja, endi bizlar o'zimizni loyihamiz qilyapmiz. Qilyapmiz. Misol oliy ta'lim sohasida biz hozirgi kunda yangi bir axborot soati degan jarayonni qo'yyapmizda. Axborot soatini qo'yib, o'sha jarayonga biz HIMS dasturimiz bor bizlar, HIMS dasturiga kiritib, ya'ni sessiya davomigacha 20 ta, ya'ni tanlangan 20 ta kitobni o'qitib, hech bo'lmasa bittasini ongini o'zgartirish, ya'ni yangi tanlangan asarlar to'g'risida kim o'qib chiqsa ham sal dunyoqarashi o'zgaradi-da. Kimning rejasi? Kim tashabbus qildi? Buni o'zi markazimizni, o'zimizni uslubchilar shu bo'yicha shug'ullanib, shu bo'yicha reja qilyapmiz o'zimiz. 6 ta jamoamiz bor. Savol bormi? Chiqsa pi nechiga teng? Nima? Pi raqami nechiga teng? Rahmat. Sizga savollaringiz yo'qmi, do'stlar? Yo'q, savollarim yo'q. Rahmat. Suhbat natijasi bilan. Familiyangiz aytib boring. Так, Сайкова, мы находимся в значит, все с позор. Yoshlar akademiyasi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga taklif mutaxassisga nomzodingizni topshiribsiz. Hozir markaziy apparat kadrlar bo'limi boshlig'i, yuridik bo'limi boshlig'i, aynan mana shu yoshlar akademiyasi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasining boshlig'i turdamiz. Va barcha boshqarma boshliqlari suhbatni to'xtatamiz. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, oxirgi faoliyatingizda nima ishlar qilasiz, o'zingiz tashabbus bilan erishgan yutuqlaringizni gapirib o'tsangiz, i innovatsiya rivojlanish vazirligiga mashq boshqaraman. Nima uchun tanladingiz? Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli hakamlar hay'ati. Ismim Munisaxon, familiyam Siddiqova. 1994-yil 23-noyabrda Toshkent shahrida. Bu to'g'risida ma'lumotlar bor va
Mehnat faoliyati. Ha, mehnat faoliyatini to'xtatsangiz-da. 2011-yilda Mirzo Ulug'bek texnologik kasblar kollejiga o'qishga qabul qilindim va 2012-yildan boshlab o'qish hamda o'qish davomida Kamolot yosh ijtimoiy harakati boshqarma tashkiloti yetakchisi lavozimida, ya'ni yoshlar orasida ish faoliyatimni boshladim. Hozirda O'zbekiston yoshlar ittifoqini boshqarma tashkiloti yetakchilari bilan ishlash bo'limida bosh mutaxassis lavozimida faoliyat olib bormoqdaman markaziy kengashda. Xabar berdim. 1 2 3 bosh mutaxassis 3 ta bo'ladi. O'xshaymiz konkret 1 2 3 bo'limda asosan oliy ta'lim muassasalari, professional ta'lim muassasalari hamda korxona tashkilot muassasalari yetakchilari uchun biz ustuviy amaliy jarayonlarda muvofiqlashtirishga ko'maklashamiz hamda ularni jarayonda bo'lib o'tadigan hisobot saylov yig'ilishlarida bevosita ishtirok etamiz ham tashkillashtiramiz. Bundan tashqari oliy ta'lim muassasalari har bitta boshlang'ich tashkilot yetakchilari uchun o'tkaziladigan har yilda bir marta o'tkaziladigan yetakchilar forumi hamda eng namunali boshlang'ich tashkilot ko'rik tanlovlarini tashkil etamiz. Yoshlar bo'yicha faoliyat bor ekan, nima taklif qilasiz? Yoshlar akademiyasi faoliyatida, yoshlar faoliyatida bitta ikkita taklif berib, nima? Bular qayerga kelsa bo'ladi? Yoshlar akademiyasi faoliyatida agar tanish bo'lsangiz, yoshlar akademiyasi faoliyatida. Yoshlar bo'yicha bo'lsa, yoshlar bo'yicha. Nima muammosi bor? Tanishib chiqdim. Nima muammosi bor? Nima yechim taklif qilasiz? Fikringiz prosta, ochiq, so'z bo'l. Men o'zimni o'tgan yili o'tkazilgan yoshlar forumida O'zbekiston uchun 100 g'oya ko'rik tanlovini asosiy tashkilotchilardan biri sifatida O'zbekiston Respublikasi prezidentining 5-ta tashabbusi loyiha ofisida bosh koordinator vazifasida faoliyat olib borganman va mana shu O'zbekiston uchun 100 g'oya loyihasida Yoshlar akademiyasini faoliyati bilan tanishdim. Bunda endi men to'g'ridan-to'g'ri bu yerga kelib ishlamadim. Ofisi o'zida turib, tashkiliy hujjatlar bilan shug'ullandim. O'zimga yoshlarni hozirgi oborayotgan ixtirolari, ularni qiziqishlarini inobatga olib, baribir yangi-yangi mana shunday loyihalarni ko'proq o'tkazish kerak, ko'proq yoshlarni ichiga kirib borish kerak. Faqatgina ta'lim muassasalari yoki xorijiy oliy ta'lim muassasalari endi baribir boshqacha fikrlaydigan yoshlar emas, balki mahalladagi yoshlarni ham qamrab oladigan qanaqadir yengilroq tadbirlar o'ylab topsa bo'ladi. Bu ko'proq o'tiroq samara bersa kerak. Chunki hozir baribir yurtboshimiz tomonidan ham hukumatimiz tomonidan ham mahalladagi yoshlar bilan ishlash bo'yicha ko'proq e'tibor qaratilyapti. Chunki mahallada turli yosh toifasidagi yoshlar bor. Shuning uchun bunaqa loyihalar, bunga o'xshash loyihalar Yoshlar akademiyasining asosiy faoliyati 40 yoshgacha bo'lgan aynan ilm fan sohasidagi iqtidorlarni o'qishlar qo'llab-quvvatlashdi. Yoshlarni ilm fan sohasiga qo'llab-quvvatlash bo'yicha nima rejalaringiz bor, nima tashabbus qilgan bo'lardingiz, aniq aytsangiz bo'lasiz. Ilm fan bo'yichami? Chunki bizlar yoshlar ittifoqi yoshlar agentligidan faoliyatimiz farqi ilmiy. Biz ilm dorlar ishlaymiz, bu mahalladagi aniqlanmas. O'zi aynan mana shu ilmiy yo'nalishga ko'proq yondashgan bo'lganim uchun men ko'proq qiziqdim Yoshlar akademiyasining faoliyatiga. Aynan ixtirochi maktab yoshidagi bolalarni tanlab olib, ularni nafaqat iqtidorini rivojlantirib, balki oliy ta'limga ham bo'lgan o'sha yo'nalishini belgilab beradigan loyihalar amalga oshirish kerak bo'ladi. U faqat o'sha o'zini bilimi bilan qotib qolish kerak emas-da. Ularni chet elga yuborish kerak yoki o'sha o'zini ishini ustalari, o'zini yo'nalishidagi ixtirolarni ustalari bilan birgalikda tadbirlar uyushtirish kerak. Akademiyani faoliyatini ko'proq keng tarmoqda yoyish uchun yoshlarni ichiga ko'proq kirib borish kerak. Chet tillarini qaysi tillarni bilasiz? Rus tilini, ingliz tilini jamunchalik emas, to'g'risini kerak. Labi? Xo'sh, ko'rasiz. No, normal. Yozuvchisi xat-hujjat. Xat-hujjatda yaxshimi? Endi bu maqtanishimiz to'g'risida. Men savolni nimaga aynan innovatsiya vazirligini tanladingiz? Nimaga mana yoshlar agentligi mana faoliyatingiz shundan bog'liq, yoshlar ishlari agentligi, yoshlar ittifoqi. Nimaga innovatsiya? O'tgan yili magistraturani tugatganimdan keyin asosiy ishlab chiqarish yo'nalishiga, ya'ni ro'yxatni bitirgansiz, bu yerda ko'rsatilgandan keyin ekan.
O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutini madaniyat va san'at sohasi menejment yo'nalishini magistratura yo'nalishini tugatdim. Aynan faqatgina innovatsiyada mana o'zi bakalavrdagi ishiman madaniyat va madaniy tadbirlarni tashkil etishda innovatsion yondashuv mavzusida olib borganman bakalavr ishimni. Magistratura dissertatsiyamni esa madaniyat siyosatiga bag'ishlab yozganman. Qarang, baribir bir har xil vaziyatda bo'ladi, o'zingizga chiqish boshqa bo'lishi mumkin. Topshiriq qoladi va rahbariyatdan bunga hisobini ertaga misol uchun turmushga chiqishingiz bor boshqa bizni kadrlar tayyorlashadi deblar. Tayyor kadr keyin ertaga shu muammolar inobatga olganmiz. Endi shanba oldiqda ishlash mana shu yengil emas chunki mana o'tgan oy yoshlar oyligida soat 2-3 gacha ishladim. Viloyatga chiqish. Viloyatga chiqishda yaqin nima endi kanishda endi boshqa forumlar qilgan ekansiz. O'ttiz bor ekan gapingizdan ko'rinib turibdi. Aytmoqchimanki, shunga ham tayyormisiz? Budigida yaxshi qaraydimi? Kamjurlikka ketmoqchi. Endi juda uzoq Qoraqalpog'iston Buxorolarga emas, yaqinroq bo'lsa-ki bo'lsa, yaqinroq muddatlarga bo'lsa, innovatsiya degan nima deb tushunasiz? Innovatsiya ma'lum bir sohani rivojlantirish, ilg'or tajribalarni rivojlantirish orqali kelib chiqqan yangi ixtiro, yangilik, yangi g'oyasi. Innovatsiya bor. Innovatsiya bu umuman bajarilmagan ish bo'ladimi yoki ma'lum bir masalan, detal ixtirosi bo'ladimi o'shani yaratish. Yaratilish. Savollar. Sizga savollaringiz bormi? Dunyo xabarlaridan xabaringiz bormi? Ko'rib turasizmi, dunyoda nima o'zgarishlar bo'lmoqda, yoshlar uchun nima bo'lmoqda? Xabardorman. Masalan, bitta bo'ladi. Oxirgi misol. Yoshlar, ha, misol. Mana yoshlarga yaratilgan. Yoshlar ilm fan. Yoshlar yaratilgan narsa qulayliklar bo'yicha qani bitta bo'ladi. Masalan, yaqindagina Rossiyada bo'lib o'tgan yoshlar forumida bizani delegatsiyamiz qatnashib keldi. Ya'ni umumjahon yoshlar assotsiatsiyamiz bor. Ular nafaqat yosh toifasida, balki kamalak yoshdagi bolalar bilan birgalikda, ya'ni bu bizani 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan yoshlarni 5 nafarini oborib, shu forumda ishtirokini ta'minlashdi. Bu faqatgina rasmiy forum emas, unda madaniy, turli xil ilmiy konferensiya tashkil qilindi. Ya'ni zaynsa narsalar qilishimiz kerak, tiklik berasiz, to'g'rimi? Ha. Endi men endi ishim jarayonida tez-tez baba o'zimizni kanallarni o'qib, yoki borib kelgan bo'lim boshlig'i, xalqaro bo'limimiz bilan aloqada bo'lib turamiz. Shu yangilanib. Rahmat. Savolingiz bo'lmasa, rahmat. Suhbat natijasi e'lon qilinadi. Rahmat. Abdullayev Yahyo Xonda. Yoshlar akademiyasi faoliyatini boshqarish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni bergan ekansiz. Markaziy apparat davlat bo'limi boshlig'i, yuridik bo'lim boshlig'i, aynan shu yoshlar akademiyasi boshqarmasi boshlig'i va barcha boshqarmalarni boshliqlari suhbat siz bilan o'tkazishadi. Qisqa ma'lumotni o'zingiz to'lingizda berib, mehnat faoliyatingizga o'tib, endi nimaga mana shu innovatsiya rivojlanish vazirligini mana shu lavozimni tanlaganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz. Xo'p, men Abdullayev Yahyoxon hisoblanib qolmoqda, Namangan viloyati Qosim Sokinovda ta'lim topganman. 2015-19 yillarda Toshkent davlat sharqshunos instituti jahon siyosatiga nima bilan nima ish faoliyat. Men magistraturani o'qib keldim. Janubiy Koreyada. Qachon? TESOL bo'yicha. MA as a intisol. Shu bo'yicha keldim. Xo'p, yaqinda keldim, aprelda keldim. O'vaqs. Xo'p, yaqinda keldim, aprelda. Speaking English. Yes, I can speak English. I can teach in English. Ah, o'zingiz?
IELTS oldu bu yan, ama TESOL diplomamı C1'de ödedi. Hiç kim tonundan C1'de ödedi çıkardı. Hem de bana kariyerde bu gönlük yazısız kariyerin uçtuğunu, yaşlarının uçtuğunu, hayırsız zor ton alanı Uzbekistan'a kadar ödedi bu. Yaşlar siyasa bir anlar olurken uçtuğunu, bittiğini sağlık edeyim. Tamam, özür dilerim. En kereklisi bizge, hamma öz vaqtida öz işini qiladi. Bog'cha bolasimi, bog'chaga borib o'qishini qiladi. Maktab, maktabga boradi. Hech qaysi boshqa mashg'ulot bilan shug'ullanmaydi. Birinchi navbatda o'sha jadvalda o'qishni o'qish bilan shug'ullanadi va imtihonlarni a'lo bo'lsa topshiradi. A bizda esa buni qo'shib o'rishadi. O'qiydigan bola ishga chiqib ketadi, majburan yoki bog'cha bolasi ishga chiqib ketadi. Endi bog'cha emas mana bu. Hol ta'lim tizimida aytmoqchiman. Ta'lim tizimida. Ular ularda 90% dan ko'proq oliy ta'limga kiradi o'qishga. Ularga kirmaslik bu ayb hisoblanadi. O'qishga kirmaslik, o'qishga kirmaslik degani ular uchun juda katta bu. Shuni orqasidan ham qancha suitsidlar bo'ladi, o'zini o'ldirishlar bo'ladi. Shu o'qishga kirmasa sharmanda bo'lib qolaman degan o'ylab siqilib. Lekin bu bir tomondan yaxshi, davlatda hammasi o'qigan bo'lsa, davlatda qanaqa qilib shu tushunchani ular hosil qildi. Bo'ldi. Shu o'qishim kerak, o'qishim kerak degan tuyg'u qanaqa qilib bu o'z-o'zidan shakllanib qolmagan, bu albatta davlatni rivojlanish darajasi bilan bir xil paytda rivojlanib borgan narsa bu. Birdaniga bu ularda faqat o'qish sistemasi emas. Taklifim shu birinchi navbatda shu yoshlardan boshlash kerak, hammasini o'sha o'qib ishlayotgan paytda, masalan, shogirdchilikka o'tgan bo'lsa, yo'q, o'tgan bo'lsa, darsini yaxshi o'zlashtira olmayotgan bo'lsa, ularni ota-onasiga chora ko'rish kerak, o'qmayapti degan. Ya, ular ham majburlikdan chiqadi-da. Endi majburlikdan chiqadi-da, birinchi navbatda bo'lsa ota-onalar ish bilan ta'minlash kerak bo'ladi. Xo'p, endi hammasi bir-biriga bog'liq-ku. O'qishni bitirganimdan keyin magistraturaga ketishim aniqligi uchun men ishga topshirmagandim, lekin bir bitta semestr cho'zilib qolishiga o'tkazishga to'g'ri kelib qolib, 6 oy maktabda ingliz tilidan dars berib turdim. O'zimizning tumanda, uydagilarning yonida. Keyin Namanganda. Keyin mana borib kelib, endi hozir ishga harakat qilaman. Hali biror joyga. Namanganda yashaysizmi? Toshkentda. Yo, Toshkentda yashaymiz. Toshkentda uyimiz ham bor. Endi hozir vaqtincha Namanganda. Qayerlarga ishlab topshiramiz? O'zbekiston Milliy antidoping agentligiga ishga taklif qilish degan suhbatdan ham testdan ham o'tib borib, endi buyruq chiqadigan paytda o'zim admin bo'ldim. Keyin davlat test markaziga ham bunda ishga olishmoqchi edim. Keyin o'zimni yo'nalishim bo'lmaganligi uchun yoshlar akademiyasi faoliyatini o'rganib, yoshlar akademiyasining faoliyati bo'yicha tanishib chiqdim. Yoshlar eng asosiy maqsad shu tuzilishi O'zbekistondagi yoshlarni shu innovatsiyalar orqali, masalan, yoshlarda g'oyalar bo'lsa, innovatsion g'oyalar bo'lsa, ularga bir tayanch bo'lib beradigan tashkilot bo'ladi. Xo'p, prezident qarori bilan tashkillashtirilgan bo'lib, bu 2019-yil 30-avgust kuni 43-chi prezident qarori bo'yicha tashkil qilingan bo'lib, yoshlar akademiyasi faoliyati. Xo'p, juda katta ustav bor, endi hammasi sizda qolmadi, lekin eng asosiy vazifasi shu yoshlarni davlat organlari va mahalliy boshqaruv organlari va boshqa qolaversa ta'lim muassasalari bilan birgalikda muvofiqlashtirish, yoshlarni xo'p, o'z qiziqishlari, g'oyalarini yanada shakllantirib, ularni agar davlat rivojiga hissa qo'shishiga yordamlashish asosiy. Xo'p, yana ko'p startap loyiha nima? Startap loyiha degani bu, masalan, biror kimda g'oyasi bo'lsa, u g'oya xo'p, g'oyani shakllantirish, startap ya'ni o'shani boshlash degani o'sha. G'oyani o'sha amalga oshirib, tadbiq hayotga tatbiq qilish. Bu g'oya ko'pchilikda bo'ladi. Zo'r-zo'r g'oyada bo'ladi-yu, lekin tug'iladi-yu, o'lib ketadi o'zida insonlar. O'shani namoyon qilib, o'shani hayotga tatbiq qilish, startapdan boshlanadi. Yoshlar bilan ishlash bo'yicha o'qitingiz bormi? Yoshlar endi maktabda dars bergan bo'lsa 6 oy, yoshlar bilan faoliyat. Endi maktabda ustuvchi bo'lish boshqa narsa, bu yerda iqtidorli yoshlarni o'zi fanga keyin jalb qilish narsa boshqa narsa. Endi qarang, hozir antidopingga bordim, faoliyatim to'g'ri kelmadi. Hamma narsa hal bo'ldi degan narsa. Innovatsiya sizning sohangiz, yoshlar akademiyasi sohangiz qanchalik beradiz? Nima to'g'ri kelmadi, sohammas, mana sohammas. Endi men bu sohaga qiziqaman, ha, bu sohaga qiziqaman yoshlar. Nima ekan o'zi bizani sohamiz? Mana innovatsiya nima o'zi? Innovatsiya bu yangilik degani, innovatsiya degani bu osonlashtirish degani, innovatsiya degani bu yanada rivojlantirish degani. Har bir sohada innovatsiya bo'lsa, masalan, 10 kishi qiladigan ishni innovatsiya orqali 1 kishiga yoki 2 kishiga o'tkazish mumkin. Masalan, odam mehnat, masalan, rivoji yoki 10 kishi qiladigan narsani bir kundagi hajmni, masalan, bitta innovatsiya kiritib, o'shani 10 barobarga ko'paytirish mumkin. Yoshlarni ilmga keng jalb qilish uchun nima tashabbus qilgan bo'lasiz? Aniq, umumiy gap kerak emas. Nima rejalaringiz bo'ladi? Ilm fanga
yoshlarni qiziqtirib jalb qilish. 2 3. Endi ko'pchilik bizdagi yoshlar, masalan, chet eldagi yaxshi oliy o'quv yurtlarini haqida yetarli ma'lumotga ega emas, masalan, o'sha zo'r o'sha universitetlar haqida prezentatsiyalarni tayyorlab, keyin o'sha universitetda o'qiganlarni, nimalarni kashf qilgan, nimalarni ixtiro qilgan, hozir qanaqa yashayotganligini ularga namuna qilib ko'rsatib, ularni qiziqtirib, o'sha joylarga o'qishlarga jo'natish mumkin, masalan. Xo'p, yana hamma narsa ta'limga borib taqaladi. Ta'lim degani bu inson uchun eng zaruriy narsa. Yoshlar agar ta'limli, ziyonli bo'lsa, xolisi davlat kelajagi yaxshi bo'ladi, davlat kelajagi yoshlar. Shu bolalarni o'qitishga qiziqtish qanaqa naqlar? Ana o'zingizga tashabbus rejangiz dedingiz. Hozir bu ta'lim umumiy gapdi. Bu ta'lim davlat siyosati uchun, rivojlanish uchun butun dunyoga kerak, buni hamma biladi. Ana o'zingizning rejangiz nima? Mana siz ertaga ishga qabul qilindingiz deb qo'pol aytinglar. Mana bitta 4 mingta iqtidorli yoshlar bor. Qanaqa siz naukaga ularni jalb qilasiz? Nima rejangiz bor? Ana 1 2 3. Umumiy gap barcha kerak emas. Masalan 4000 yosh bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda ular nimalarga qiziqishini aniqlashtirib olish kerak. Keyin o'shundan so'ng qiziqishlari bo'yicha jamoalarga bo'linish kerak bo'ladi. Keyin o'sha jamoalarga bo'lingandan keyin o'shani qiziqishini amalga oshirish uchun manbalar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha manbalarni qidirib topiladi va ularni o'sha manbalarga jalb qilinib o'qitish kerak bo'lsa, o'qitiladi yoki yo'naltirish kerak bo'lsa, yo'naltiriladi. Hammasi endi menga hali ishlab ko'rmaganman, lekin xudo xolasa bir kirish olgandan keyin ishlab ketaman degan umidda. Sizda savollar bormi sizga? Matematikani o'qiyapsizmi? Matematikani yaxshi o'qiyapman. Pi nimaga teng? 4.66. Qani, Karas, Arab, Fors tili degansiz. Karas, senda ba'zi, наверное, Koreyada yashaganingiz uchun Arab, Fors tili. Karas tilini o'qiganman Koreyada. O'qiganmisiz? Bitta fan sifatida o'qiganmiz. Universitetda Arab fors enta qoldi. Arab tilini 4 yil Sharjah institutida o'qiganman. Fors tilini ham o'qiganmiz. Bo'lmasa savolingiz bo'lmasa, summadan chani e'lon qilamiz. Hozir bitta savol. Hozir ishga kirsangiz, masalan, ishga kirsangiz, masalan, ishga kirsangiz, keyingi planlaringiz qanaqa bo'ladi? Karyeradan taqa tushsa, davom etish, boshqalar bilan chiqib qolsa, grantga ko'p o'zi o'zidan qo'yadi. Hozir sizga ishonib misol ishga oladigan bo'lsa, bitta uch joyda rejalar beraman, to'g'ri kelar, chunki tajribamdan o'zimdan ham chet elda o'qib kelgandan keyin keladi, ko'p yoshda uch joyda rejalar beraman, to'g'ri kelmadi. Nimaqa nimaga, rejimga, nimaqa narsaga, sharoit to'g'ri kelmadi deydi, yana grant ajratib boshqa qiladi, yoki o'sha o'qishni davom ettirib turganmi, yana ketib qoladi. Mən asosiy maqsadim bo'lsa, chetirgan joyimda uylandim, yaqinda uylandim, 5 kuncha bo'lib qoldi. Kelinam o'qiydi Tashminda, 5-inchi kursni bitirdi. Xo'p, Toshkentda xudo xolasa yashaymiz, hali ketish niyati yo'q. Aslida kirgan joyimda xudo xolasa o'zimni topish kerak. Aslida ishlashga harakat qilish uchun chetga ketish niyati yo'q. Agar bo'lsa yashirib o'tirmayman, aytaman. Yo, viza olish muammo emas. Hozir ham vizam hali siroqi bor. Agar ketaman, Koreyaga ketsam bo'ladi. Koreyaga qo'yibsiz, foyda qoldi. Ha, Koreyaga qo'yibsiz. Jamoa hayotda topmoqchiman. Mana, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Mana natijasini e'lon qilamiz. Charchandim. Salom. Salom. Qani, rasmi? I ayni bizani vazirlikni nima uchun tanladingiz? Mana shu lavozimni. Ism familiyam Karim Ferxon Jumayich, 1985-yil Navoiy viloyatida tug'ilganman. Dastlab Samarqand davlat universitetida ijtimoiy faoliyatning turli sohalari bo'yicha yo'nalishni bitirganman. 2019-yildan Nurob tuman xalq ta'lim bo'limida ta'lim muassasalari metodisti lavozimida ish faoliyatimni boshlaganman. Navoiyda demak, hozir yashaysiz? Yo'q, hozir Toshkentda yashayman. Toshkentda ko'chib kelganman.
Ondan keyin mahalla va oila qo'llab-quvvatlash bo'limida qo'shib tahsil o'qib ishlaganman 2 oy davomida. Hozir Chilonzor 1-sinf kasb-hunar maktabida yoshlar bilan ishlash bo'lim boshlig'i vazifasida faoliyat yuritaman. Nimaga mahalla va oila qo'llab-quvvatlash bo'limida qisqa muddat ishladingiz? 2 oy ishladim. 2021 yil magistraturaga o'qishga kirdim. Hozir magistraturani talabasiz. 1-chi kursni. Qaysi institutda? Milliy universitetda ijtimoiy ish yoshlar bilan ishlashni tashkil etish mutaxassisligi. O'shni olsa o'shni. Yo'q, savoshni bo'lmaydi, magistraturada ham savosh. Xo'p, dars berasizda parallelda. Nima fandan? Fan emas, bizanki mutaxassislik yoshlar bilan ishlashni tashkil etish mutaxassisligi. Qanaqa ishlarni qilgansiz o'zingiz aytasiz. Yoshlar bilan ishlash, qanaqa ishlatish? Siz tashabbusingiz bilan ishlagansiz mana shu faoliyatingiz davomida. Tashabbusim bilan? Bu mutaxassislik nomi shunday, yoshlar bilan ishlaydigan barcha davlat nazorat tashkilotlarida ishlash mumkinda. Masalan, yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan bu mutaxassislik o'tkazilgan mana shu yil birinchi qabul bo'lishlari bitiradi. Nima ishlab borasiz shu yoshlar bilan? Yo'q, mana Chilonzor tuman bir inson kasb maktabida ishlayotgan joyimda. Nima tashabbus qildingiz? O'sha maktabdagi yoshlarni qo'llab-quvvatlashdingizmi? Avgust mart oyida ishga kirdim. Uje apreldan bizani o'quvchilarimiz to'liq praktikaga chiqishdik. Oydamda hozir praktikalar tugab, imtihonlarni ham tugab, diplom berish arafasidamiz. Bizani ish yo'nalish faoliyatimiz asosan yoshlarning ta'lim tarbiyasi va davomati darsga kelish ketishi shu masalalar bilan ishlayapman. Yoshlar akademiyasi faoliyati haqida tushunchangiz bormi? Nima o'zi qarab? Unchalik ko'p narsa bilmayman, to'g'risi. Akademiya 2019-yil prezident qarori asosida tashkil etilgan 4433 son yozilgan prezident qarori. Bilganim shu yoshlar akademiyasi faoliyati. Faoliyat haqida ma'lumotga ega emasman. Iqtidorli yoshlarni ilm-fan sohasiga keng jalb qilish uchun nima tashabbus qilgan bo'lardingiz o'zingiz? Rejalaringiz nima? Ana, faqat umumiy gapsiz. Yo, bu soha bo'yicha men hech bir qiziqib ishlab ko'rmaganman, nimadir taklif bera olmayman. To'g'ri. Nima o'sha imena vakansiyaga topshirdingiz-da? Shu topshirishdan oldin ham o'rganib chiqiladi, o'zini qiziqishidan iborat bo'ladi. Yo, mana shu vakansiyaga qabul qilindingiz ham deylik. Nima tashabbus qilgan bo'lardi yoshlar akademiyasi bo'yicha? Men birinchi yo'lda faoliyat bilan tanishganman, o'zimni funksional vazifalarim boshqarma, ular bilmayman-ku hozir. Nimadan iborat ekanligini. Innovatsiya degani nima? Tushunasiz. Innovatsiya yangilik. Misol tariqasida aytayin. Qanday misol? O'zim soham bo'yicha innovatsiya aytaymiz sizga. Misol, biz ishlashimiz mumkin nogironligi bor yoshlar bilan-da. Bizda inklyuziv ta'lim degan narsa bor. Ko'pchilik bu tushunchani eshitgan, lekin nimaligini bilmaydi, ahamiyatiga yetib bormaydi. O'sha sohada men o'zimni magistrlik ishimdan keyin shu narsani davom ettirmoqchiman. Asosan pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish niyatim ham bor-da. Inklyuziv ta'lim sohasida ish qilish niyatim bor. Bizda mana ta'lim sohasida inklyuziv ta'lim endi kirib borayotgan sohada o'shani rivojlantirish bo'yicha ishlar amalga oshirish, tadqiqot yo'nalishini belgilab olganman shu bo'yicha. Misol bizda inklyuziv ta'lim deyiladi, prezident farmonida ham ko'rsatildi, har bir tumanda ijmoiy bittadan inklyuziv maktablar tashkil etish. Bu faqat nima deydi? Shunchaki fikr, takliflar bor, lekin uni qanday amalga oshiriladi, nima qilinadi degan savol bo'sh turibdi. O'sha masala bo'yicha men ko'proq ishlash niyatim bor. Chet tillari rus, ingliz deb ko'rsatgansiz. Qaysi darajada? B1, B2? Yo'q, unaqa darajada emas. Faqat shu maktabda institut o'qiganmiz. Undan tashqari qo'shimcha o'qib o'rganmagan. Savollar bormi? Savollar yo'q. Sizda bizga savollar bormi? Yo'q, sog'. Rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Sog' bo'ling. Там есть? Сам, где фамилия Как? Остану. Остану салахода?
Salohida, Yoshlar Akademiyasi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga yetakchi mutaxassis lavozimini topshirdingiz. Markaziy apparat boshqarma boshlig'i bilan suhbat o'tkazdi. Qisqa o'zbekistonda ma'lumot berib, imminda mehnat faoliyati tug'ilgan, qayta tug'ilgan bizda tadqiqot bo'ldi. Mehnat faoliyatingizda aynan nima kerak rivojlanish vazirligini tanladingiz, mana shu boshqarma vakansiyasini. Qatroq faqat gapirsangiz. Masalan, ish faoliyatini boshida yoshlar shaharchasida boshlagan, Qo'shiq shaharchasi. Qo'shiq shaharchasidan keyin Olmazor tuman hokimligi tashkiliy kadrlar bo'limida ishlagan. Faoliyat o'tganmi? Undan so'ng Toshkent shahar hokimligi tashkiliy kadrlar bo'limida sekretar referent bo'lib ishga qabul qilingan. Ushbu sifatlardan keyin men saylov kotibi lavozimiga tayinlangan, prezident saylovi 2020-yil bo'lib o'tgan saylovda shug'ullangan prezident. Undan keyin hozirda Toshkent shahar hokimligi OKD'da yetakchi mutaxassis faoliyatida yuritadi. Sizning funksional vazifalaringizni ko'rsatmoqchiman. Funksional vazifalarimiz shu yuqori tashkilotlar tomonidan kelgan hujjatlar bilan shug'ullanish asosida. Yetakchi mutaxassis keyin bo'ladigan tashkiliy masalalarga javobgarlik shaxsan. Javobgarligim bor. Tak, bakalavr Milliy universitetini tugatgansiz-da, magistraturada o'qiysiz. Magistraturada yo'q, hozirda ikkinchi mutaxassislik moliya institutida o'qiyman. Moliya institutida. 3-chi kursda. Siz zavodchimi? Zavodchiman. Vazirlik nimaga tanladingiz deb topshirdingiz so'zingizni o'zingizdan? Topshirganim maqsadi o'zlaringizga so'rash kerak, hokimiyat tizimida masalan, bizga topshiriq beriladi, shu topshiriqni bajarish kerak, ya'ni bir tizimda bir sistema, ya'ni vazirlik tizimidagi innovatsion deganini shu yangiliklar bilan ishlash, ya'ni zamon talabiga moslashib ishlash deb o'ylayapman. Vazirlikni tanlaganda maqsad o'rganib chiqdingiz va vazirlik o'zi faqatgina faoliyati bo'yicha qachon tashkil etilgan, prezident tarafimizda vazirlikka nima yo'nalishda qo'yilgan, yangiliklar bilan ishlaydi deb tushunasizmi hozir? Shunaqa deb o'ylayman. Nima deb tushunasiz? Yangilik emas, ya'ni hamma yangilik deydi. Misol tariqasida ayting, mana mashina narsa bu innovatsiya. Innovatsiya deb o'qidim hozirroq kecha. Innovatsiya bu endi yaratilgan yangiliklarni o'sha sifatliroq va nima deydi, yana ham sifatliroq tarzda o'sha yetkazib berish. Hozirgi bozor iqtisodiyotida innovatsiya deganda yangiliklarni sifatliroq va yanada kengroq qamragan holda o'sha talabgorga yetkazish. Yoshlar akademiyasi faoliyati haqida uchinchi yil bormi o'qidingizmi? Yoshlar akademiyasi to'g'risida endi hozir o'qidim yoshlar akademiyasi to'g'risida. Yoshlar akademiyasi barcha ilm fan o'sha yosh olimlar hamma yoshlarni qamrab olganligini o'sha olim yosh olimlar yosh texnologlar shu haqida ma'lumot oldim. Nima tashabbus qilgan bo'lardingiz yoshlarni fan sohasiga innovatsiya sohasiga kengroq jalb qilish maqsadida aniq rejalaringiz bormi o'zingizda? Rejani hali o'ylab ko'rmadim. Chet til darajalari qanaqa? Ingliz tili ustida yozilgan ekan. Ha, rus tilida tushunishim bor, lekin gapirishim sal nima? Ingliz tilida o'qiganman. Gapirsam juda emas. Ba'zi bo'lgan, ba'zi bor. Ingliz tilida aytishga topshirmoqchi bo'lgan, o'shanda qolgan. Savol bor qo'shimcha. Mana savollar yo'q. Sizda bizga savollar bormi? Yo'q, savollar. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Chan, nima vazirlik kelish? Ha. Skandar va buyruqlar. Yoshlar akademiyasi faoliyati bilan maqsadlash boshqarmasiga lavozimni topshirdingiz. Markaziy apparatda boshqarma boshlig'i suhbat o'tkazdi. Qisqa mehnat faoliyatingiz bo'yicha ma'lumot berib, oxirgi ish joyingizda tashabbus namunasiz nima ishlar amalga oshirgansiz? Nima uchun innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlagansiz? Ikkinchi tugatganman. Toshkent davlat nizomiy nomidagi birinchi tugatganman. Men hali davrimda bakalavr bitirganman, magistratura bitirganman. Magistraturangiz ham bor. Magistratura yozmagan ekan, qayerda bitirgansiz? Chirchiq davlat.
institutni bitirdim. Mutaxassisligi davlat boshqaruv. 20 nechchi? 22-chi yil hali diplomimizni bermadim. Ash talabalik davrimda Navoiy stipendiyanti bo'lganman. Keyin Qomolat jamg'armasida ishlaganman. Shundan keyin maktabgacha ta'limga tushdim. Maktabgacha ta'limda bir lavozimda asosan ishlaganman. Vaqtinchalik bo'lgani uchun hamda ko'rsatilmagan. Keyin maktabgacha ta'lim bo'limida ishladim. Bizda ilk qadam degan davlat dasturi bor. U asosan sog'lom bolalarga qaratilgan. Men o'sha o'zimni jamoam bilan muvofiqlashtiruvchi kengashda ko'z ojiz bolalarga nisbatan shu davlat dasturlarida ishtirok etganman. Musiqa rahbarlari bilan ishlash davlat dasturlarida ishtirok etib kelganman. Demak, siz nima deydi, voyaga yetmagan bolalarni ishlaysiz. Maktabgacha ta'lim yoshidagi 3-7 yoshli bolalar bilan. O'pit robota endi yoshlar bilan qatorli yoshlar bilan bo'lmagansiz. Kamolatda ishlaganman talabalik davrimda. Xo'p, hozirgi ish joyingiz ishlayapsizda, ishlaysiz. Siz initsiativdan tashabbus bilan nima ishlar amalga oshirdingiz? Diplomat hozir shu bitta ko'z ojizlarga nisbatan shu davlat dasturida ishtirok etganman. O'z vazirliklarining komissiyalarida bo'lganman doim. Vazirlik nima uchun tanlab kelasiz deb topshirdingiz vakansiyaga? O'z innovatsiya vazirligi shu yangiliklar bo'lgani uchun o'zimga yoqdi. Nima deganingiz yangiliklar? Siz innovatsiya deganda nima tushunasiz? Innovatsiya deganda biron bir yangi loyiha yoki g'oya yoki yangi ishlanmani shu ilm fan sohasidagi ishlanmani insonga foyda keltiradigan, jamiyatga foyda keltiradigan yangi ishlanmalar deb tushunaman. Misol tariqasida aytsangiz. Misol tariqasida hozir esimga keladiganlardan bittasi kundalik.com masalan farzandim bor. Shu kundalik.com shu yengillik chiqdi karantin davrida va juda ham qulay. Bolani bemalol shu elektronni nazorat qilib turish mumkin. Bundan ham oldin chiqqan edi bu kundalik. Endi ommalashgani bizda o'sha karantin davrida bildik. Bizani o'zimizda masalan EMIS degan dasturimiz bor. Bola tug'ilgandan boshlab shu EMIS dasturiga kiritiladi va 3 yoshga to'lganda o'sha o'zini hududda yashaydigan maktabgacha ta'lim tashkilotiga o'zi navbati kelib bola chiqib ketaveradi. Yoshlar akademiyasi faoliyati bo'yicha xabaringiz bor. Hozir sifatingiz o'tdi. Yoshlar ilm fanga keng jalb qilish uchun nima tashabbus qilgan bo'lardingiz o'zingiz rejalaringiz faqat umumiy gaplar kerak emas. Yoshlar ilm fanga jalb qilish uchun yana ko'proq ko'rik-tanlovlar tashkil qilish kerak deb o'ylayman va o'sha ozgina ishlab ko'rganimda bildimki, mana shu tanlovlar e'lon qilganda ularga namunali yana bir roliklar taqdim qilish kerak menimcha. Mana biz biror yo'nalish bo'yicha tanlov e'lon qilganimizda ko'pchilik yaxshi tushunmasdan shu anaqalarni o'zining g'oyalarini taqdim qiladi. Shu yo'nalish bo'yicha biror bir rolikni tayyorlab namuna sifatida qo'yish va keyinchalik agar iloji bo'lsa shu tanlanadigan narsalarni ham elektron qilish kerak deb o'ylayman. Elektron tarzda o'sha yo'nalishi bo'yicha kompyuter tanlab olsa yana ham muammolarga sabab bo'lmaydi. Qaznavachi nima deysiz? Shunaqa elektron tanlab olsa, masalan, ko'p narsada hozir inson manfaati yo'q, inson qo'li yo'q desangiz, odamlarga to'g'riroq yetib boryapti. Qaysi chet tilni bilasiz? Angliski, rus. Qanaqa bo'lmoqni? Razgovor. Razgovor? Yana ham ustimda ishlayman. Kimsiman desam. O'zi vazirlik faoliyati bo'yicha unga tanishib chiqdingizmi? Navoiy rivojlanish vazirligi prezident tarafidan vazirlikka nima yo'nalishi bo'yicha bergan ishlash strategiyasi qanaqa vazirlikni missiyasi qanaqa? Shu prezidentimiz tashabbuslari bilan 2017 yil shu ko'pgina vazirliklar tashkil etildi. Shular qatorida innovatsiya rivojlanish vazirligi ham tashkil etilgan ekan. Prezident farmoni 5264 va prezident qarori 3416 sonli qarorlari bilan tashkil etilgan ekan.
O'zi innovatsiya vazirligining asosiy maqsadi shu mamlakatimizni rivojlangan davlatlar qatoriga ko'tarib chiqish, shu yoshlarimizdagi bor bo'lgan fikrlarni, g'oyalarni qo'llab-quvvatlash, ularga imkoniyatlar yaratish, ularni chet ellarga stajirovkalarga jo'natish, o'sha chet el hamkorlarimiz bilan fikrlar almashish shu narsalardan iborat. Sizga savollar bormi? Do этого было включено или выключено?